Mana ukam kofe bilan bint olib keldi. Nimaga bu? Mashinaga qarang, sasi yotishini chidab bo'lmayapti-ku. Qanaqa o'tiribsan? Ovozni nima qilish kerak endi buni? Hozir men sizlarga arzimagan pulga asijitli dodasini yasashni o'rgatib qo'yaman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Aptekadan 3000 so'mga oddiy bint olamiz va ichini ochib olamiz. 4 qavat qilamiz-da, shu bintimizni xuddi shu ko'rinishda o'rab olamiz. 4 qavat qilib olganimizdan keyin bintni uzib olamiz. Uyingizda kofengiz bo'lmasa, qo'shningizdan so'rab bir hovuch kofe olasiz. Mabodo oddiy kofe ham bo'laveradi. Bint orasiga solib olamiz. Xuddi shu ko'rinishda tuguncha qilib o'rab olamiz. Hidi babi zo'rda. Tayyor bo'lgan tugunchamizni sidenan tegiga sekin solib qo'yamiz. Sigaret va har xil sassiq hidlarni joyida ketkizib beradi. Aka, keyin pechkamni ham yoqsam sassiq hidlar chiqib boshimni og'ritib tashladi. Buni ham zo'r yechimi bor. Hozirroq shu videoga bitta like bosib, bizga obuna bo'lib qo'ying. Xos sizga o'rgatib ketaman. Bardachogimizni ochib, ikkita chetidan siqamiz va bardachogni yechib olamiz. Shu joyda salon filtrlar turadi. Salon filtrini sekin yechib olamiz. Salon filtri orasiga kofelarni sekin solib olamiz. Xuddi shu ko'rinishda bo'ladi va salon filtrini qaytadan joyiga solib qo'yamiz. Ana endi pechkani yoqqaningizda mashinangizdan приятный kofeni hidi kelib turadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, hozirroq videoga like bosib, bu videoni mashinasida sigaret chekadigan, mashinasi постоянный sasi yuradigan do'stingizga jo'natib qo'ying. Salomat bo'lasizlar.